Nima uchun yapon ayollari har doim yosh ko'rinishadi? Yapon ayollari doim o'zining yoshiga nisbatan kichikroq ko'rinadi. Bunga genetika ham sabab bo'lishi mumkin. Yapon ayollarining qarishning oldini oladigan o'ziga xos usullari mavjud. Yaponiyalik shifokor ayol Sawako Hibino bu haqda yosharishning yaponcha tizimi nomli kitob ham yozgan. Ta'kidlash lozim, mazkur shifokorga dunyoning taniqli sportchi va mashhur shaxslari o'z sog'ligini ishonib topshirishadi. Bundan tashqari o'zining 46 yoshida Sawako Hibino xuddi 26 yoshli qizlardek ko'rinadi. Shunday ekan uning tavsiyalari bilan tanishib chiqish foydadan xoli bo'lmaydi. Birinchi tavsiya: tamaddi foydali va bir kaftga sig'adigan bo'lishi kerak. Yong'oq, qattiq pishloq yoki quritilgan meva ajoyib tamaddi bo'la oladi. Oddiy yong'oq tarkibida foydali moddalar juda ko'p, faqat me'yordan oshib ketmasin, chunki unda yog' ko'p. Unutmang, tamaddining umumiy kaloriyasi 200 kilokaloriyadan oshmasligi kerak. Ikkinchi tavsiya: qon aylanishini yaxshilang. Ba'zi insonlar yil bo'yi muzlab yurishadi. Bu qon aylanishining suslanishi bilan bog'liq. Unda esa moddalar almashinuvi ham kamayadi. Ish joyida turli jismoniy mashqlar vaziyatni yaxshi tomonga o'zgartirishi mumkin. Bunda siz ham qaltirashdan qutulasiz, ham moddalar almashinuvi yaxshilanadi. 3-chi tavsiya: kiyim javoningizdan keng tikilgan liboslarni chiqarib tashlang. Muallifning so'zlariga ko'ra, garderobdan erkin bichimdagi liboslarni chiqarib tashlash lozim. Agar qorinda press hosil qilmoqchi bo'lsangiz, belga urg'u berib turadigan kiyimlar kiying. O'shanda siz nafaqat mashqlarda, balki undan tashqari holatda press ustida ishlayotgan bo'lasiz. 4-chi tavsiya: gohida baland poshnali oyoq kiyim kiying. Baland poshnali oyoq kiyimi qadam tashlashni qanchalik nazokatli qilishga hech e'tibor berganmisiz, hurmatli ayollar? Bunga sabab o'sha paytda siz ishlamay yotgan mushaklarni ham harakat qilishga majburlayotgan bo'lasiz. Biroq har bir narsaning me'yori bor. 5-chi tavsiya: yogurt tarkibidagi ozuqalar yaxshiroq surilishi uchun uni 38 darajagacha qizdiring. Bizning ichaklarimiz 38 daraja haroratda yaxshi ishlaydi. Shuning uchun bunday haroratli mahsulot juda yaxshi suriladi va immunitetni yaxshilaydi. Iloji boricha sut mahsulotlarining rang va ta'm qo'shimchalari qo'shilmaganidan tanlang. 6-chi maslahat: doim iliq suv iching. Ushbu maslahat boshqa ichimliklar uchun ham amal qiladi. Ko'p miqdorda sovuq yoki issiq suyuqlik ichish oshqozon og'rig'iga olib kelishi mumkin. To'g'ri, mehnatda, oila, ro'zg'or yuritishda, bola parvarishda bizning o'zbek ayollariga yetadigani yo'q. Lekin go'zallik, yoshlik borasidagi sirlarini boshqa millat ayollari timsolida bilib qo'yish foydadan xoli emas, har holda.